Assalomu alaykum. Biza Bektemir tumani, Halollik ko'chasidamiz. Halolingiz bo'lsin, olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Mana kadastri, g'ijim qilib yuborishibdi. Uy tekis зато. Mana yotoqxonasi, oshxonasi katta, 7,5 ga 3,6 ekan, 5,5 sotu. Mana yangi qurib qo'yganlar akam mehmonxonasi. Kimga qiziq, aloqaga chiqaveringlar egalaridan bu ham. Mana yana bitta xonasi. Kimga uy joy kerak, 5,5 sotu. Mana санузел xonalari, zo'r qilib qo'yibdilar. Mana yana bitta katta xonasi. Obuna bo'lib kuzatsanglar, egalaridan qo'yib bo'lamiz. Salomat bo'ling.